Assalomu alaykum, efirda viloyatimiz hayotidagi eng muhim voqea hodisalar tafsiloti bilan Diyor yangiliklari axborot dasturi. Bugun dasturimizda mutasaddilar Churuq ovulida yashovchi yurtdoshlarimiz holidan xabar olishdi. Peshko tumanida zamonaviy mini texnologiyalar yarmarkasi o'tkazildi. Sektor rahbarlari aholini kambag'allikdan chiqarish masalasiga alohida e'tibor qaratishyapti. Xalq qabulxonalari tomonidan aholining farovon yashashi uchun tegishli chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. Mustaqillik bayrami arafasida Vobkent tumanida ham 11 nafar mahkum jazoni o'tashdan muddatidan ilgari shartli ozod etildi. Elektr energiyasini hisobga olish va nazorat qilishning avtomatlashtirilgan tizimini joriy etish ishlari ishchilik bilan olib borilmoqda. Shofirkonning olis maskanlaridan biri bo'lgan Churuq ovuli aholisi o'zining turmush tarzi, urf-odatlari, an'analari, qolaversa, chorvachilikda o'ziga xos tajribasi, yetishtirilgan mahsulotlar bilan tumanning ijtimoiy-iqtisodiy hayotida alohida o'ringa ega. Qizilqumga tutash kengliklarda istiqomat qilayotgan asosan qozoq millatiga mansub churuqliklarning yashash sharoiti, ularning bayramoldi kayfiyati, muammolarni o'rganish, hududdagi ijtimoiy obyektlarning holati bilan tanish maqsadida viloyat hokimi o'rinbosari, tuman hokimi hamda mutasaddilar mazkur hududga tashrif buyurdilar. Mana bu siz ko'rib turgan manzil viloyatimiz markazidan 200 kilometrga yaqin uzoqlikda joylashgan Shofirkon tumanidagi Churuq ovulidir. Ushbu ovulda barchangiz ko'rib turganingizdek aholi asosan chorvachilik bilan shug'ullanadi. Barchamizning xabarimiz bor, prezidentimiz tomonidan eng chekka hududlar aholisini hayot tarzini rivojlantirish, umuman ularni qiynayotgan muammolarni hal qilish borasida bir qancha qaror va farmonlar qabul qilindi. Bugun viloyat hamda tuman hokimligi mutasaddil xodimlari tomonidan aynan shu ovulda oziq-ovqat yarmarkasi hamda aholi bilan uchrashuv tashkil etildi. Churuq ovulida ayni paytda 40 ta xonadonda 250 nafar aholi istiqomat qilmoqda. Ularning 6 nafari temir daftarga kiritilgan. Tashrif davomida mutasaddi rahbarlar aholi vakillari bilan suhbatda bo'ldilar. Ularning yashash sharoiti, yaratilgan imkoniyatlar diqqat bilan o'rganildi. Maral O'razaliyeva taqdir taqozosi bilan turmush o'rtog'idan ayrilgan. Shundan buyon 3 farzandni yolg'iz tarbiya qilmoqda. Tuman hokimining hududga bundan oldingi tashrifida ushbu kamxarj oilaga oziq-ovqat mahsulotlari, gaz ballon berilgan edi. Bu yil ham uning xonadonida bo'lgan rahbarlar bu oilani moddiy qo'llab-quvvatlash maqsadida xonadon binolarining tom qismini shifer bilan yopish hamda pol qilish bo'yicha mas'ullarga aniq ko'rsatma berdilar. Oila bekasi tuman rahbariga ko'rsatilayotgan beg'araz ko'mak uchun chuqur minnatdorchilik bildirdi. Ya, men Shirg'avulda turam. Kiyim 2 yil bo'ldi. Qaytib bo'ldi kiyim. Sodan ovulga na kishilar kelgan edi. Yordam so'rab edim. Uy kirisha deb aytib edim bu kishilar. Polda, poldab da beramiz dedi. Rahmat prezidentimizga, na kishilarga. Aqsha da berib atir. Oğan da rahmat. Yordam bergan uchun. E'tibor qaratgan uchun. 84 yoshni qarshilagan Sobitota Kanibekov hamda 78 yoshli Turdibobo Hayitovlar mas'ullarga ko'rsatilayotgan e'tibor hamda sovg'a-salomlar uchun tashakkur bildirib, duoga qo'l ochdilar. Shundan so'ng tuman rahbari hudud yoshlariga ta'lim-tarbiya berib kelayotgan 39-chi son umumta'lim maktabini ko'zdan kechirdi. Mazkur maktab o'qituvchisi O'rozali Quziyev ilm dargohi uchun mini sport zali qurishni va shu orqali yoshlarning sport bilan shug'ullanishlarida imkoniyat yaratib berish taklifini bildirdi. Bu taklif qo'llab-quvvat ayni masalada mas'ullarga topshiriq berildi. Shu yerning o'zida ota-onalar bilan yig'ilish o'tkazgan mutasaddilar maktab ta'limini onlayn yoki an'anaviy tarzda davom ettirish yuzasidan ularning fikrlari bilan qiziqdilar. Ota-onalar tomonidan ta'limni odatiy shaklda davom ettirish darslarini sentyabr oyidan boshlash taklifi bildirildi. Shundan so'ng ta'lim maskanidagi sinf xonalari, kutubxona holati o'rganildi. Tuman hokimi tomonidan maktab uchun 4 dona toza suv bilan ta'minlash moslamasi taqdim etildi. Ayni paytda tumandagi 23-chi son maktabgacha ta'lim tashkilotining Churuq filialida 15 nafar kichkintoylar tarbiyalanmoqda. Mazkur muassasada bo'lgan mehmonlar bolalar uchun yaratilgan imkoniyatlar bilan tanishib, ular uchun keyinchalik yangi bino qurish bo'yicha kelishib olishdi. Maskan xodimlariga antiseptik vositalar, turli o'yinchoqlar va kitoblar jamlanmasi sovg'a qilindi. Ijtimoiy dorixona faoliyati ham diqqat markazida bo'ldi. Aniqlangan kamchiliklar bo'yicha dorixona mudiriga zarur tavsiyalar berildi. Churuq ovulimizda qozoq millatiga mansub fuqarolarimiz yashab kelmoqda. Mana shu respublikamizda kechagi pandemiya munosabati bilan bizning ham Churuq ovulimizda temir daftarga kiritilgan 6 nafar oilamizga tumanimizdan o'sha prezidentimizni tashabbuslari bilan tashkil etilgan sovg'alar,
pul mukofotlari, pul boshqa nimalar hammasi o'z vaqtida yetkazib berildi. Bundan doimiy xalqimiz ham manfaatdor. Temir daftar asosida ko'rsatilgan ishsiz fuqarolarni, uyda qolgan ishsiz fuqarolarni, nogironligi bo'lgan shaxslarni doimiy ravishda o'rganilib borilmoqda. Tashkil etilgan mahallada tashkil etilgan komissiya tomonidan doimiy ravishda Chiroq ovulimiz olis bilishiga qaramasdan viloyatimiz rahbarlari, tumanimiz rahbarlari tomonidan doimiy e'tiborda. Shu kunning o'zida aholi uchun arzonlashtirilgan ko'chma yarmarka, kitoblar ko'rgazmasi, ko'chma dorixona tashkil etilib, ovulliklarga qulaylik yaratildi. Shuningdek, har bir xonadonga mas'ullar tomonidan gaz balonlari yetkazib berildi. Prezidentimizning hududlarda aholini tadbirkorlikka keng jalb qilish va oilaviy tadbirkorlikni rivojlantirishga doir qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qaroriga asosan Peshku tumanida zamonaviy mini-texnologiyalar yarmarkasi o'tkazildi. Unda hudud aholisi xohishdan kelib chiqib, tadbirkorlik faoliyatini boshlash uchun keng imkoniyatlar taqdim qilindi. Hozirgi lavhamiz shu haqda. Respublika hududlarida aholining daromad topishga qaratilgan muayyan mehnat faoliyati bilan shug'ullanishiga, oilaviy tadbirkorlikni rivojlantirishiga har tomonlama ko'maklashish va mazkur yo'nalishdagi ishlarni tizimli tashkil etish maqsadida Peshku tumanida zamonaviy mini-texnologiyalar yarmarkasi tashkil etildi. Har bir oila tadbirkor dasturi doirasida aholining daromad olishi borasidagi loyihalarni amalga oshirish, agrotexnika va veterinariya xizmatlari Tatish, ishsiz va band bo'lmagan aholining muhtoj qatlamlarini tadbirkorlikka va o'zini o'zi band qilishning samarali shakllariga o'rgatish, klaster tizimi orqali daromadli mehnat faoliyatiga jalb etish, loyihalarning uzluksiz va muvaffaqiyatli amalga oshirilishiga amaliy yordam berish uchun shu kuni 100 ga yaqin zamonaviy mini-texnologiyalar yetkazib berildi. Bevosita bu yerda hozir yarmarkada ko'rib turganlaringizdek, tuman tashkilotlari, tuman markaziy bank, xalq banki, mikrokredit bank Agrobank tashkilotlari, bandlik jamg'armasi, soliq tashkilotlari qatnashyapti bevosita hamkorlikda kelgan o'sha tadbirkorlarga, kelgan xalq ommasiga, oddiy xalq ommasiga tezkorlik bilan qo'llanmalarni yo'nalishlar berib, qancha kredit kerak, qaysi yo'nalishda har bir oila tadbirkor dastur doirasidami yoki hunarmand doirasidami yoki ishlab chiqarish yo'nalishlari bo'yicha qanday huquqiy maslahatlar kerak, huquqiy savodxonlik oshirish kerak, to'g'ridan-to'g'ri shartnomalar imzolanib, to'g'ridan-to'g'ri maslahatlar berilyapti. O'zbekistonda ishlab chiqarilgan texnologik uskunalar, tadbirkorlik uchun xizmat qiluvchi texnikalar, tikuv mashinkalari, paranda va qiyom kataklari imtiyozli kredit asosida ishtirokchilar huquqiga havola etildi. Hunarmandlarimiz o'z mahsulotlari bilan kelganlar va muammolarini shu festival orqali, yarmarka orqali o'sha yechimlarini aytib, o'sha joyga qo'yibdilar. Mashinkalarni ham kredit orqali sotib olishyapti, shartnomalar tuzilyapti, banklar shu yoqqa hammasi ta'minotchilar hammasi yetkazib beradilar. Xotin-qizlarga tadbirkorlik mazmun mohiyati tushuntirib berildi. Kredit asosida ayollarga tikuv mashinalari, mini-texnologiyalar berildi. Islohot uchun emas, albatta xalqimizning farovonligi uchun bo'libdi. Shunday ekan, ana mustaqilligimizni bayrami oldida mana Peshku tumanida shunday ajoyib yarmarkalarni tashkil qilinishi bu birinchi navbatda xalqimizni fuqarolarimizni bandligini ta'minlash. Shunday ekan, chunki fuqarolarimizni bandlik bilan ta'minladikmi, bir necha muammolari yechilgan hisoblanadi. Karantin qoidalariga rioya qilgan holda bu ishlar tashkil bo'libdi albatta, chunki biz o'zimizni asradikmi, bilinki oilamizni, vatanimizni, yurtimizni asragan bo'lamiz. Shunday ekan, yoshlarimizga oldin qadamda turib, biz yoshlarimizga o'rnak bo'lishimiz kerak. Yarmarkada tuman hunarmand uyushmasi a'zolari ham taklif etildilar. Ularning muammolari tuman hokimi tomonidan o'rganib chiqildi. Har bir tadbirkor hunarmand xotin-qizlarga usta shogird asosida ishlashlari uchun oylik maoshi ajratilishi haqida ma'lumot berdi. Tadbir davomida shuningdek qandolatchilik va oziq-ovqat mahsulotlari ishlab chiqarishga mo'ljallangan mini-texnologiyalarni olish uchun banklar bilan shartnomalar tuzildi. Peshku tuman hokimligi, O'zbekiston Respublikasi Markaziy bank, Buxoro viloyati Bosh boshqarmasi, O'zbekiston Savdo-sanoat palatasi hududiy boshqarmasi hamkorligida tashkil etilgan tadbir aholini kambag'allikdan chiqarish yo'lidagi yana bir muhim qadam bo'ldi. Sektor rahbarlarining joylardagi sayyor qabullari jarayonida ko'plab yechimini kutayotgan masalalar ijobiy hal etilmoqda. Ahamiyatli tomoni tashkil etilgan ushbu mexanizm yurtdoshlarimizning hayotdan rozi bo'lib yashashlari uchun ham mustahkam zamin hozirlamoqda. Romitan tumanidagi yuzma-yuz muloqotlar misolida buni yaqqol izohlash mumkin.
Viloyat davlat soliq boshqarmasi boshlig'i 4-inchi sektor rahbari Romitan tumanidagi tinchlik mahalla fuqarolar yig'inda joylashgan 16-inchi sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida karantin qoidalariga amal qilgan holda maktab o'quvchi yoshlarining ota-onalari hamda shu yerlik aholi bilan sayyor qabul o'tkazdi. Sayyor qabulda sektor rahbari dastlab ota-onalarga murojaat qilib, karantin talablari yumshatilgani, biroq ushbu yengillik oldimizga qayta mas'uliyat qo'yayotganini tushuntirdi. Ayniqsa 2020-2021 o'quv yilida o'qishni tashkil etish yuzasidan belgilangan topshiriqlar xususida ma'lumotlar berdi. Pandemiya davrida dolzarb ahamiyatga ega masalalardan biri yosh avlodning ta'lim tarbiyasi. Mazkur umumta'lim maktabining faoliyatini qayta xavfsiz yo'lga qo'yish hamda yangi o'quv yilida ota-onalar bilan farzandlarini maktabga yuborish yoki yubormaslik masalalari muhokama qilindi. Maktabda ota-onalardan so'rovnomalar o'tkazish Ushbu so'rovnoma bo'yicha obyektiv ma'lumotni yig'ish imkoni berish to'g'risida aytib o'tildi. Bu borada ta'lim maskanida amalga oshirilayotgan tayyorgarlik ishlari, yaratilgan shart-sharoitlar o'rganilib, tuman mutasaddilari va maktab rahbariyatiga zarur tavsiyalar berildi. Shuningdek, yangi o'quv yilida maktabda dars jarayonlari 45 daqiqa emas, balki 30 daqiqadan oshmagan holda olib borilishi. O'quv xonalarini esa doimiy tarzda dezinfeksiya qilish. O'quvchilarni maktab binosiga kirishdan oldin tana haroratini o'lchash. Ularni antiseptik vositalar bilan ta'minlash masalalariga e'tibor qaratildi. Uchrashuvda sektor rahbari maktab bitiruvchilarining ota-onalariga ham murojaat qilib, ularning kelgusidagi rejalari bilan qiziqdi. Shundan so'ng hudud aholisining murojaatlari tinglandi. Jumladan, bugungi murakkab sharoitda aholini ish bilan ta'minlash, kambag'allikni qisqartirish, pandemiya sababli zarar ko'rgan iqtisodiyot tarmoqlarini tiklash masalalari batafsil ko'rib chiqildi. Pandemiya davrida Romitan tumaniga xorijdan qaytib kelgan fuqarolarni ish bilan ta'minlash Bandlik masalasini istilik bilan hal etib borilishi yuzasidan mutasaddilarga tegishli ko'rsatmalar berildi. Fuqaro Mehriddin Nasloyevning turmush o'rtog'ini uyda tikuvchilik bilan shug'ullanishi uchun kredit mablag'i hisobiga tikuv mashinasi olishiga ko'mak so'rab qilgan murojaatdan kelib chiqib, uning ayoliga mazkur maktab binosida tikuvchilik sexi tashkil qilib beriladigan bo'ldi. E'tiborlisi, tashkil qilinadigan tikuv sexida 10 nafar o'quvchi qizlarga hunar o'rgatgani uchun 800 ming so'm oylik maosh ham tayinlandi. Aholini kambag'allikdan chiqarish, kam ta'minlanganlar uchun uy sharoitida o'zini o'zi band qilish masalasiga ham e'tibor qaratildi. Bu borada parrandachilik yo'nalishida ish boshlamoqchi bo'lgan ayrim fuqarolarning kredit bilan bog'liq murojaatlari ham shu yerning o'zida hal etildi. Sayyor qabulda ishtirokchilardan turli xil mazmundagi muammolarini bartaraf qilish bo'yicha bir qator murojaat kelib tushdi. Ushbu murojaatlarning aksariyati ijobiy yechim topdi. Uchrashuv so'ngida sektor rahbari Yangi o'quv yili oldidan maktabning 2 nafar faol o'quvchisiga o'zining esdalik sovg'alarini topshirdi. Xalqning ishonchli vakili bo'lgan xalq qabulxonalarining mutasaddi tashkilotlar bilan hamkorlikdagi faoliyati natijasida aholi muammolarini o'rganilib, ularga tezkor yechim topmoqda. Pandemiya sharoitida ijtimoiy himoyaga yo'naltirilgan tadbirlar amalga oshirilyapti. Chindanda, aholi istagini o'rganish, har bir masalaga insonparvarlik mezoni asosida yondashish xalq muammolarini bartaraf etishda muhim jihatlardan biridir. Qorakul tumanidagi xalq qabulxonasi tashkil qilgan 2-chi sektor rahbarining sayyor qabulida uy-joy bilan ta'minlash masalasida murojaat kelib tushgandi. Bu muammo viloyat va respublika darajasiga olib chiqilgach, bu yil Sayyot mahallasida 28 ta xonadondan iborat 4 qavatli uy qurib bitkazildi. E'tiborlisi, mazkur xonadonlar ijtimoiy himoyaga muhtoj, nogironligi bor 28 nafar insonga, 28 ta oilaga doimiy foydalanish huquqi asosida ajratildi. Ana iki tane ogranım, özüm ben 80 yaşa karşılayattım ben bacım şu çoğuna ben ege şulara kalıp yıkılıp durup şu yaşa çekildim. Ana bunun devirleri görü özüm kuvançılıp içime sığmayın oturum ben. Shuningdek, ushbu sektordagi Chekirchi mahallasida yashovchi tadbirkor Komil Ro'ziyevning tuman markazida yopiq savdo majmuasi barpo qilish bo'yicha murojaati ham qanoatlantirilib, unga investitsiya kiritish sharti bilan nol qiymatda yer ajratib berildi. Ayni paytda bu yerda asosan oziq-ovqat, qurilish materiallari, kiyim-kechak sotishga mo'ljallangan 160 ta kichik savdo do'konidan iborat yopiq savdo majmuasi barpo etilmoqda. Ushbu obyekt qurilishiga 200 dan ortiq ishsiz fuqarolar jalb qilinib, ularning ham bandligi ta'minlangan. Majmua ishga tushirilgan 800 ga yaqin yangi ish o'rni yaratiladi. Tadbirkorlarga prezidentimiz tomonidan ko'p imkoniyatlar yaratib berilyapti. Hozirgi kunda mana shu bizlarni hokimiyatimiz tomonidan biz bergan iltimosnomamizga asosan bizaga nol qiymatda 1 gektarga yaqin yer ajratilib berilgan edi. Bizlar mana shu imkoniyatdan foydalanib, mana shunda chekka bir tumanimizda, Qorako'l tumanida zamonaviy mana shunaqa bir katta majmuani mana shu yerda qurib bitqizdik. 500 dan ortiq oilani ish bilan ta'minlaymiz. Savdo majmuasida
juda ham ko'p imkoniyatlar mavjud. Bu yerda masalan 2 etajdan iborat bo'lib, 2-chi etajida faqat masalan kiyim-kechaklar, ovqatlanish xonalari, fast foodlar, restoranlar. Keyin bu yerga 2-chi etajga chiqish uchun eskalator qo'yganmiz, zamonaviy bo'lish uchun, mana shu xalqimizga yengillik yaratish uchun. Pastki etajida oziq-ovqatlar, meva-sabzavotlar uchun rastalar qo'yganmiz. Undan tashqari bu yerda qurilish mahsulotlari uchun har birta do'konlar ajratilganmiz. Dorixonalar tashkil qilganmiz. Hali loyihalarimiz juda ko'p. O'shalar hammasini bosqichma-bosqich amalga oshirib boramiz. Bundan tashqari Qorako'l tumani xalq qabulxonasi tashkil qilgan 1-sektor rahbarining sayyor qabullari, murojaatlar tahlili, xalq deputatlari tuman kengashiga kiritilgan axborotlar asosida kengash qarori bilan 1-sektor hududidagi mahalla fuqarolar yig'inlaridagi ijtimoiy himoyaga muhtoj, nogironligi bor insonlar yashayotgan 11 ta oilaga ichki imkoniyatlar hisobidan uy-joylar qurib berildi. Ozodlik buyuk baxt. Inson hayoti hamisha erkin fikrlashni, faoliyat yuritishni, obro'-e'tibor topishni va tabiiyki o'z oilasi davrasida farovon yashashni istaydi. Ammo ba'zan bilib-bilmay xatoga yo'l qo'yishi uning hayotini butkul izdan chiqaradi. Mamlakatimizda xuddi mana shunday adashganlarni to'g'ri yo'lga boshlash, ularni yurt taqdiriga daxldor holda yashashini ta'minlash uchun qator imkoniyatlar taqdim etilyapti. Muxbirimiz bu haqda batafsil to'xtaladi. Xalqimizning necha yillik an'analari, urf-odatlari bejiz yuzaga kelmagan. Ularning har birida dunyocha ma'no bo'lib, ulkan tajriba mahsuli hisoblanadi. Ularni hurmat qilmaslik, mensimaslik esa insonni hayotda qoqilishiga sabab bo'ladi. Xuddi qilgan ishidan pushaymon bo'lib turgan mana bu yigitlar kabi. O'tgan davr mobaynida ular qilgan ishlaridan chin ko'ngildan pushaymon bo'lib, o'rnatilgan tartib qoida talablarini bajarib kelishdi. Shu bois ichki ishlar organlari probatsiya guruhi hisobida jazo o'tab turgan ushbu 11 nafar mahkumni jazodan muddatdan ilgari shartli ravishda ozod qilish yuzasidan taqdimnomalar kiritildi. Jinoyat ishlari bo'yicha Vobkent tuman sudida ko'rib chiqilgan ishlarda kechirimlilik, bag'rikenglik xalqimizga xos fazilat ekani, berilayotgan bu imkoniyatdan to'g'ri xulosa chiqarish lozimligi aytildi. Tahlillar shuni ko'rsatmoqdaki, muddatdan ilgari shartli ozod qilingan fuqarolar firibgarlik, mayda bezorlik va o'g'irlik jinoyatlarini sodir etishgan. Ularga nisbatan esa axloq tuzatish, ozodlikni cheklash kabi jazo turlari qo'llanilgan. Jinoyatning kelib chiqish sabablari va unga sharoit yaratgan omillarni bartaraf etish yuzasidan ishlarni kuchaytirish sud jarayonida yana bir bor ta'kidlandi. Ularga berilayotgan imkoniyat esa hayotni jo'shqin va ezgu ishlar bilan davom ettirishga undash aytildi. O'ylamga beshafak odam bor. O'zim yakka tadbirkorlik to'g'risida mol ko'rish bilan shug'ullanaman. Va o'ylamga yordam bo'lsin deb noqonuniy valyuta bilan nima qildim? Muchajiz nimaligini og'irligini bilmadim. Shunga man 2-6 oy uy firmasiga hamroga topshirilgandi. Mana 11 oyi necha kunga chiqaryaptilar. Davlatimizga, rahbarimizga rahmat, prezidentimizga. Mana qilgan ishimga pushaymon mana. O'ylab so'rabdi o'g'irligida, motoxodlarga kelib ko'rganishdi. Sharoitimizga qarab biz yengillik berdilar bizlarga. Xudoga shukr. Mahallada yordam kelyapti, mahallada yordam beryaptilar. Nima qilgan ishim jinoyat degan unchalik nima qilganim yo'q, nima qilgan ishim pushaymonman. Jazoni o'tashdan muddatdan ilgari shartli ozod qilish, uni yengilrog'i bilan almashtirish boshqa mahkumlarning ham qayta jinoyat sodir etmasliklariga, jazoni o'tash uchun o'rnatilgan tartiblarga qat'iy rioya etishlariga va mehnatga halol munosabatda bo'lishlariga zamin yaratadi. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2018-yil 23-oktyabrdagi elektr tarmog'ini jadal rivojlantirish va moliyaviy barqarorligini ta'minlash chora-tadbirlari to'g'risidagi qaroriga asosan 2021-yil iyul oyiga qadar respublika bo'ylab 7.4 milliondan ortiq iste'molchilarning barchasi elektr energiyasini hisobga olish va nazorat qilishning avtomatlashtirilgan tizimiga ulanishi ko'zda tutilgan. Ayni kunlarda hududiy elektr tarmoqlari aksiyadorlik jamiyati tomonidan elektr energiyasini hisobga olish va nazorat qilishning avtomatlashtirilgan tizimini joriy etish ishlari ishchilik bilan olib borilmoqda. Bugun davrning o'zi har bir sohaga innovatsiyalarni, yangiliklarni joriy etishni taqozo etmoqda. Jumladan, elektr energiya sohasida ham qator yangiliklar amaliyotga tatbiq etilyapti. Xususan ushbu sohada yillar davomida yig'ilib bo'lgan muammolarni bartaraf etish yo'lida elektr energiyasi iste'molchilarining iste'moli hisob-kitobini olib boruvchi elektron hisoblagichlar o'rniga bugungi kun talabi darajasiga javob beradigan zamonaviy elektron hisoblagichlar o'rnatilmoqda.
Osiyo taraqqiyot banki bilan o'zaro kelishilgan bitimga asosan va Janubiy Koreya Respublikasining KT Corporation kompaniyasi hamkorligida Buxorodagi maishiy va ulgurji iste'molchilarning elektr energiyasini hisobga olish va nazorat qilishning avtomatlashtirilgan tizimini joriy etish ishlari bosqichma-bosqich reja jadval asosida olib borilyapti. Almashtirilishi kerak bo'lgan 432.481 dona hisoblagichlarning 399.211 donasi jismoniy shaxslar uchun, 33.270tasi esa yuridik shaxslar uchun mo'ljallangan. Hozirga qadar o'rnatilgan hisoblagichlar 98% dan ziyodni tashkil etmoqda. Loyihani tez kunlarda to'la yakunlash ishlariga jadal kirishilgan. Xo'sh, ushbu tizimning afzalliklari nimalardan iborat? Nimaga shu loyiha joriy qilinishga qaror qilindi? Avvalambor O'zbekistonda shu kungacha juda katta elektr energetika sohasida juda ikkita asosiy muammo bor edi. Bu birinchisi juda katta debitor qarzdorligini yildan yilga o'sishi, elektr energiya mablag'larini iste'molchilardan undirish juda qiyin bo'lardi. Va ikkinchisi bu iste'molchilarni elektr energiya ta'minlashdagi buzilishlar. Mana mana shu ikkita asosiy muammoni hal qilish uchun shu ASQE tizimini joriy qilishga qaror qilindi. Endi hozirgi kunda qarorga asosan butun respublika bo'yicha 7,400,000 ta hisoblagichlar o'rnatilishi belgilangan. Shu kungacha 3,5 million hisoblagichlar qo'yildi. Bu jami taxminan 50% shu kungacha hozir hisoblagichlar iste'molchilarga o'rnatildi va hukumatimiz tomonidan vazifa qo'yildi. Qolgan 3,900,000 ta hisoblagichlarni yil oxirigacha o'rnatish va ishga tushirish vazifasi qo'yildi. Hozirgi kunda, demak, butun respublika bo'yicha bizda hozir ikkita mahalliy ishlab chiqaruvchilarimiz bor. Bu elektr apparat va elektr hisoblagich korxonalari. Mana shu korxonalarning hisoblagichlarini hozir kunlik ishlab chiqarish yo'liga qo'yilgan va joylarga yetkazish ta'minlab kelinyapti. 3,5 milliontadan 1 million 900 tasi billing tizimiga ulandi. Billing tizimiga ulandi degani bu demak iste'molchilar to'g'risidagi barcha elektr energiya iste'moli to'g'risidagi ma'lumotlar jamlanadi degani va shu dastur orqali agar iste'molchida qarzdorlik mavjud bo'ladigan bo'lsa, avtomatik tarzda o'chiriladi. Agar qarzdorlik yopilsa, avtomatik tarzda demak, o'sha iste'molchi elektr energiyadan ta'minlanishi yo'lga qo'yiladi. Chindanda ASQE tizimi joriy etilgach, iste'molchilarning elektr hisoblagichlarini masofadan turib boshqarish, nazorat qilish tizimining ishga tushirilishi, elektr ta'minot korxonasi va iste'molchilarga bir qator afzalliklar hamda qulayliklarni taqdim qiladi. ASQE tizimiga ulanadigan elektr hisoblagichlar barcha turdagi iste'molchilarga korxona xodimlari tomonidan mutlaqo bepul o'rnatib berilayotgani va 10 yil muddat o'tgandan so'ng ta'minotchi korxona mablag'lari hisobiga davlat qiyoslov ko'rigidan o'tkazilishi belgilanganligi ham o'ziga xos imkoniyatdir. Markazda turibmiz, bu yerda turib ularni kontrol qilamiz. Endi kontrol o'chishlar sababi nimadan o'chdi? Iste'molchilar o'chgan deb qo'ng'iroq qilgan bo'lsa, masalan, ko'ramiz, qatanam o'chgan. O'chgan nima sababdan? Sabablarni aniqlaymiz. O'shanga qarab brigadani yuboramiz ishga. Zayfga beriladi, brigada boradi. Qaysidir abonent yonmadi, svet o'chgan. Nima uchun o'chgan bo'lsa, bernamizga ko'ramiz. Transformatorimiz liniyasi napijini bor. Lekin iste'molchi yo'q. Bu bu yerda bo'lishi mumkin. Apparatda biror slabi kontakti bormi? Traversa slabi kontakti bormi? Borib yo'q qiladi. Ski tizimdan sabab bo'lmasa, endi bu yerda iste'molchilar to'lov tizimini normal holatga keltirish, o'chgandan keyin iste'molchi o'z nimasini, balansini onlayn tarzda tekshirishi, to'lov tizimlari xohlagan tizim bilan to'lash mumkin, endi onlayn deydi, onlayn paynet, boshqa elektron to'lovlar shakllar bilan to'lash mumkin. To'langandan keyin puli shotiga tushgandan keyin qo'lidagi qo'l telefoniga SMS boradi. Sizning shotingizga to'langan summa qabul qilindi deb. Va qaytib SMS zaproz yuborib, holatini iste'molchi o'z holatini, shotini holatini ko'rishi mumkin. Endi o'chgandan keyin pul tushgandan keyin avtomatik tarzda o'zi yonadi bu. Inson omili yo'q berdi.
İstemonçilərgə osan bölüşü üçün ular qar zor bölgən taxtırdə xəm, sütkənin 17.00-dan, ərtələbgi 7.00 gəcə, şamba, yakşamba və bayram künləri xəm üçürməydi. Uşbu tizim tülə işgə çürülgəndən sün istemonçilər foydalangan elektroenergiyası mıqdorunu, tüləngən mabla haqqıdagi malumotunu, avariyalı xəmdə ricəli üçürüşlər tüvürsəgi malumotlarını qül telefonlarga yuborladigan SMS xabarnomalar orqali bilib olish imkoniyyatları mavcud. Bir söz bilan aytganda ushbu tizim xalqaro andozalar asosida xizmat ko'rsatish uchun ham o'ziga xos qulaylikdir. Sen qudrat manbai, saodat maskani, jonajon O'zbekiston shior ostida nishonlanadigan mustaqilligimizning 29 yilligi munosabati bilan ayni kunlarda barcha mehnat jamoalarida hashar, obodonlashtirish va ko'kalamzorlashtirish ishlari xayriya tadbirlari bo'lib o'tmoqda. Ammo Buxoro irrigatsiya tizimlari xavza boshqarmasi va uning tasarrufidagi korxona va tashkilotlarda ham bu jarayonlar uyushqoqlik bilan olib borilmoqda. Nasos stansiyalari energetika boshqarmasiga qarashli Jondor 3-chi ko'tarma nasos stansiyasi mavjud 12 ta yirik nasos agregatlari yordamida vohamizning Jondor, Buxoro va Romitan tumanlariga obu hayot yetkazib beradi. Mehnat jamoasida 26 nafar ishchi va mutaxassislar faoliyat olib borishmoqda. Nasos stansiyasi mehnat ahli ham eng ulug' va eng aziz bayram, mamlakatimiz mustaqilligining 29 yilligini munosib kutib olishga puxta hozirlik ko'ryapti. Bayram arafasida nasos stansiyasi binosining mukammal ta'mirdan chiqqan yana ishchi va mutaxassislarning ko'ngildagi ish bo'ldi. Qolaversa, tashkil etilgan hashar tadbirlari davomida nasos stansiyasi yon atroflari tozalanib, ekin yerlari, dov daraxtlari tartibga keltirilmoqda. Ha, obod manzillarga bayram yarashadi. Joylarda o'tkazilayotgan hashar tadbirlari davomida ana shunday ezgu ishlarga qo'l urilmoqda. Albatta, bu kabi xayrli tadbirlar mustaqillik bayrami kunlarida ham davom etadi. Boshqarma mutaxassislarining ta'kidlashicha, bayram arafasida mehnat faxriylari hamda kam ta'minlangan oilalar holidan xabar olinib, xayriya va saxovat ko'rsatish ishlarini ham o'tkazish ko'zda tutilgan. Murakkab vaziyatda o'zining metin irodasini namoyon etgan. Bugun ham yurt tinchligi, aholi salomatligini mustahkamlash, eng muhimi yo'llardagi harakat xavfsizligini ta'minlashda mas'ul bo'lgan xodimlar o'rtasida ma'naviy muhitni barqarorlashtirish maqsadida turli targ'ibot tadbirlari o'tkazilmoqda. Mustaqillik. Bu so'zni shunchaki ta'riflashning imkoni yo'q. Bu so'z jarang sochganda qalblar g'ururga to'ladi. Inson eng oliy hislarni yuragiga joylaydi. Mana 29 yillarki biz o'z so'ziga, tiliga, shon-shuhratiga ega davlat sifatida jahon maydonida o'z o'rnimizni topishga muvaffaq bo'ldik. Bugun davlatimiz kuch-qudratga ega armiyasiga, har qanday holatda ham osoyishtaligini ta'min etishga qodir huquq-tartibot idoralariga ega. Ayni murakkab vaziyatda ham ular aholimizning tinch yashashi, farovon turmush kechirishi uchun sidqidildan mehnat qilishyapti. Mulohazalarimizni viloyat ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi misolida izohlaydigan bo'lsak, tizim mutasaddilari eng ulug' eng aziz bayram arafasida mas'uliyatni bir necha barobarga oshirishdi. Xodimlarning jangovar shayligini yuksaltirish maqsadida kunlik saf ko'rigi va mashg'ulotlari olib borilyapti. Xizmat intizomini ta'minlash, turli ko'ngilsiz hodisalarga qarshi kurashish maqsadida ular bilan muntazam o'quv mashg'ulotlari o'tkazilmoqda. Ahamiyatli tomoni, shodiyona kunlarda ishchi xizmatchilar, mutasaddi rahbarlar va xizmatga yaqinda jalb etilgan inspektorlarning oilasi bag'rida bo'lishi, o'ziga yuklatilgan vazifalarni sidqidildan ado etishi uchun ular bilan profilaktik suhbatlar tashkil etilyapti. Korrupsiya holatlariga yo'l qo'ymaslik, davlat mulkini ko'z qorachig'idek asrash, aholi salomatligiga daxldorlik hissi qalblarda jo'sh uryapti. Boshqarma rahbariyati tomonidan bayram arafasida mehnat faxriylari, xizmatda faol bo'lgan xodimlar va yosh inspektorlar oilalari holidan xabar olinishi ham ma'naviy muhitni barqarorlashtirish, iqtisodiy ijtimoiy muammolarni o'z vaqtida bartaraf etish imkonini yaratmoqda. Aytish o'rinliki, har bir er yigit egniga harbiy libos kiyishni, vatan oldida qasamyod qilib, uning tinchligi uchun kamarbasta bo'lishni orzu qiladi. Bugun yo'llarimizda ko'ngilsiz hodisalarning oldini olishga mas'ul sanalgan, aslida esa har bir yurtdoshimizning osuda kunlari uchun tunu kun mehnat qilayotgan inspektorlar o'rtasida olib borilayotgan profilaktik tadbirlar ham avvalo ezgu maqsadlarga qaratilgani bilan ahamiyatlidir. Siz Diyor yangiliklari rahbari dasturini tomosha qildingiz. Keyingi dasturlar orqali ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.